E, menda ham bitta Gentra bor-da. Menda emas, hamkasbimda. Shu obzor qilib berish kerak ekanda. Obzor qilib bering. Bilmasam, biz obzor qilsak sotiladimi mashina? Sotiladi. Ana Enbenga aytsak qimmat-da, endi gapirib ber desak qimmat bo'lib ketsa kerak. Shuning uchun o'zimiz o'shanga o'xshatib obzor qilib bersangiz siz Parodiya qilibmi? parodiya qilibda. Enben indamasa kerak endi shu parodiyaga. Ha, indamas. To'g'ri ma'noda lekin. Ketdik. Hech qanday bosh to'lovlarsiz, banklarni aralashtirmasdan faqat naqdga, mana shu ko'rib turgan Gentralaringizda 2019 yili kraskasi mana shu yerda bitma uchasi bor. Bu ustalaringiz olib kelib bir tekshirib olasizlar. Salonlariga keladigan bo'lsak, salonlar yaxshi tutilgan, mexanika korobka, video registratorlari bor, mejikarlari bor. Benzinda yurgan mashinamiz, yaxshi mashina. Ochib oling bagaj. Mashinamiz hali gaz ko'rmagan, benzinda yurgan. Buni holatlarini ko'rib olishlaringiz mumkin. Mana shu holatda. Balonlar yaxshi holatda. Mashinani o'zi klientimiz aytibdi, ko'proq turgan uyda debdi. Zo'riqmagan, qiynalmagan mashinamiz. Probegi 87 ming kilometr. Narxiga keladigan bo'lsak 110 million deyishyapti. Noinsof bekorchi klientlardan shunday charchab ketyapmiz. Faqat oladigan klientlar telefon qilsa, mana shu yerda nomerlarimizni yozib qolamiz. Shu holat kelishlaringiz mumkin, mana ko'rib olasizlar. 110 million kelishtiriladi.